Assalomu alaykum aziz do'stlar, muhtaram mehmonlar, kanalimiz a'zolari. Sizlarga sport bo'yicha, sport sohasiga qiziqadigan yurtdoshlarimizga juda katta yangilik. O'zining mashhurligi bo'yicha butun dunyo tan olgan 218 million obunachiga ega bo'lgan Instagramda Cristiano Ronaldo O'zbek MMA'sini reklama deymizmi, o'z sahifasiga qo'ydi mana. O'zbek MMA 6 kun oldin qo'yilgan sahifasiga mana bu Cristiano'ning o'zining ofitsial profili Instagram'dagi mana bu bolalari